Bo'lganda ham sizni shuncha olib xizmatingizni qildimi? Ha, bitta petla 100 ming almashtirdi. Yordam qilaman. Kimdan oladi? O'zimdan kiraman davomsiz. Qaytib yanglishligimni. Ha, yana keyin berasiz. Ha? Kimdir olsa, yana davomsiz qilib bersa bo'ladi. Agar to'g'ri kelsa, har bir mashina olamiz degan niyatimiz bor. Mayli. Qarang, Instagramdan kuzatib borasiz. Man bir tomondan xudoga xursand bo'ldim, kecha Maydanakka bordim kecha. Bir qorga sevij bo'lib keldim. Yo'q, молодец. Endi 6 kun jang qilgandan keyin bir kun dam olish kerak deb. Ha. Hamma taniykan, osiyo shu ko'rar ekan hamma. Man unchalik ko'radi deb o'ylamaychi edim. Ko'p joy pulini olmadim, mehmon qildi. Mayli, jon sog' bo'lsin. Qarang. Buni ham olmayman emas, olaman. Bu yoqqa kelgan odamni mashinani nimaki bo'lishidan qat'iy nazar sodir qilaman. Xo'p. Lekin holatiga qarab, Instagramdan ko'radigan bo'lsangiz, xo'p, 12 millionga Damas berib yubordim. Eng arzon Damasni 8 millionga berib yubordik, 9 millionga berib yubordik. 9 millionga. 9 millionlik Damas ham состояние si undan butunroq edi. Ochiq ko'ring. U ham lekin motor bo'lgan, yarimta kalitdan yonadi hammasi. Tushundim. Mayli. G'uzordan ekansiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Shu ham bir kishini eplaydi. Hali ham yuriydi bu. Bo'ladi desangiz, qo'lni bering. 9 million so'm beraman, olgan odamga 10 million bo'lib o'tadi, доверенность ichyapti. Men bundan foyda ko'rmayman. Mana shu Damaslarni e'tibor bergan bo'lsangiz, hammasini o'zini pulga bergan. Ya sal kam demang. Necha ming deysiz o'zi? 12 biz. Yo, olmaydi 12 ga. 12 lik Damazim 2003 edi. Instagramga olgan odamni ham qo'yganman. Sotuvchini emas, olganni ham qo'yganman. Sotuvchini ham qo'yganman, bir quchoqlab xursand bo'lib ketdik. Bo'ldi, 10 million o'tdi, 11 million. Yo, siz 10 million bo'lsa ham berasiz, eshiting. Yo'q. Eshiting, yuring, eshiting. Yo, to'g'ri. Lekin bir nima, endi bu holat juda endi o'zi bilasiz. Endi sizga aytyapman buni holatini. Bo'ldi, tushundim sizni. Motorlar yaxshi olgan odamga man mashinaga ustiga mana e'tibor berib turing, 100 ming so'm qo'ysam menga o'sha pul kerak emas. Men bundan 10 ming so'm ham qo'ymayman. 10 ming so'm ham kerak emas. Olgan odamga shu faqat bitta odamni xursand qilsa bo'ldi, siz bilanman. Kambag'al kelib Ha. qolsa, o'tib beraveradi o'sha olgan narsani. 9 millionga bering, olgan odamga 10 million bo'lib o'tib ketadi. Yo'q, sotilmaydi. Bo'lmaydi. Da, yaxshi bo'ladi. Yo'q. Ko'nglingiz 10 millionda, lekin 10 millionga olgan odamga 10 million bo'lib o'tsin, Ha, endi. to'g'risida. Endi mana metan qo'yilgan, boshqa qo'yilgan, hamma joyi zakonni. Ishlab turib, unda yotgan yo'q. Bo'ldi. Bo'layotgan bo'lsa 10 millionga bering. Men ana shu mashinani agar bir haftaga sota olmasam, kimgadir 5 millionga berib yuboraman. Sizga mayli, lekin 10 million berib yuboraman. Ha, o'layotgan. Bo'ldi. Abzori 97 da emas, motorlar qilingan. Korobka chiqarib yubormaydimi? Yo'q. Qanday mutayaqqin bo'lsa, Bo'ldi. 97-yilda emas. Kim olsa 10 million so'm. 10 million so'm general davrini chiqadi. Kelaman davomsiz. Sotib hammamiz. Bo'ldi.